Dostlar, videodagi saytlarga kirish uchun video ostiga o'tasiz. Xohlasangiz opisaniyada, xohlasangiz kommentariyada. Mana yozib qo'yibdi, sayt manzili deb. Ustiga bir marta bossasizlar va mana bu joyda sayt manzili to'liq ko'rsatilgan. Ustiga bossasizlar, bo'ldi, juda ham oddiy va oson. Xuddi shu tariqa yuqorida ko'rsatilgan saytlarga kirishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana Money Club kanali. Xo'sh do'stlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan 3ta ajoyib saytlarni ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman do'stlar. Videoni boshlashdan oldin bitta narsani iltimos qilmoqchiman. Diqqat va e'tibor bilan oxirgacha ko'ringlar videoni. Bo'lmasa tushunmay qolishingiz mumkin. Keyin yana bir narsa do'stlar. Agar Telegram yoki YouTube'da qanaqadir kommentariyalarda yoki gruppalarda super pul ishlash yo'llarini o'rgataman, yo bir adin ekspertda falon super taktika bo'yicha yorib tashlashni o'rgataman deb sizlarga kimdir yozsa yoki gruppalarda ko'rib qolsanglar, o'shanaqa odamlarga damingni oldi baytdi. Hech qachon ishonmang birovga. Hozir shunaqa zamon. Mani kommentariyam tagiga bitta to'nka yozib chiqdi. Kecha super pul ishlash usuli va shu kurup faqat men o'rgata olaman, yorib qo'yaman, qoqib qo'yaman deb. Dalbayob unaqa odamlar do'stlar. Shuncha ehtiyot bo'linglar. Agar kimdir sizga shunaqa prognozlarni pulga sotaman, yo bo'lmasa qanaqadir narsani o'rgataman, faqat pulga deydigan bo'lsa, agar tekinga bo'lsa ham ehtiyot bo'linglar-da. Damingni ol deydilar. Shu esingizdan chiqmasin. Diqqat va e'tiborli bo'linglar. Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Prosa kecha ko'rdimda va jahlim chiqib ketdi-da, o'zicha bilan umni aqlli. Ehtiyot bo'linglar akalar. Shuni aytmoqchi edim prosta. Xo'p. Bugungi tavsiya etmoqchi bo'lgan saytimiz Hotlot sayti, birinchi saytimiz. Bu saytda biz asosan reklamalar ko'rib sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bu orqali siz millioner bo'lib ketmaysiz. Oldindan aytaman. Bu faqat mayda-chuyda pul ishlashingiz mumkin. Telefoningizga, internetingizga shunaqa narsalarga tashab oz bo'lsa ham sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Birinchi pul ishlash mumkin bo'lgan bo'lim bu surfing bo'limi. Mana shu joyga kirasizlar va bu yerda reklamalar chiqib turibdi, mana ko'rib turibsizlar. Reklamani ko'rish uchun juda ham oddiy. Ustiga bir marta bosasiz. Va mana pastda vaqt ketadi. Mana shu vaqt tugamaguniga qadar shu bo'limda reklamani ko'rib turishingiz kerak bo'ladi. Reklamada ko'rsatilgan saytlarga kirib, pul qo'yib yurmanglar. Chunki bu xavfli. Bunaqa narsalarga ishonmanglar. Umuman, hype, finansiy piramidalar, shunaqa narsalar umuman tavsiya etib bo'lmaydigan narsalardan biri. Ehtiyot bo'lsanglar, o'zingizlar uchun yaxshi bo'ladi. Xo'p, bu yerda keyin reklamani ko'rib bo'lganimizdan keyin kapcha chiqadi. Kapchani teramiz bir marta. Bo'ldi. Xuddi shu tariqa qolgan reklamalarni ham ko'rib sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Keyingi pul ishlash mumkin bo'lgan bo'lim bu zadaniya bo'limi. Bu yerda turli zadaniyalar mavjud. Mana ko'rib turibsizlar, mana yozib qo'yibdi. To'liq registratsiya. Faqatgina ro'yxatdan o'tganimiz uchun mana ko'rib turibsizlar 8 rubl pul berar ekan. Ichiga kirasizlar va o'qib chiqasizlar. Qanaqa ish qilish kerak, nima ish qilish kerak, hammasi to'liq yozilgan. Mana bu joyda nima qilish kerakligi ham hammasi yozilgan. Agarda siz ruschani bilmasangiz, mana Google'da Google Translate degan narsa bor. Ya'ni tarjimon. Mana bu joyda rus tilini tanlaysizlar, mana ko'rsatib qo'yibdi. Keyin bu yoqda o'zbekchani. O'zbekcha yozib tanlaysizlar. Va mana bu joyda ko'rsatilgan mana buni kopiya qilib olasizlar, ko'chirib olasizlar, bu yerga yozasizlar. Bo'ldi mana, tarjima qilib beradi. Oddiy, juda ham oson. Bemalol sarmoyasiz zadaniyalarni bajarib pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu ikkinchi bo'lim. Uchinchi bo'lim kran do'stlar. Mana bu bo'lim, mana har 6 soatda bu yerga kirib 10 kopekdan 20 kopekgacha pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Sarmoyasiz. Reklama ustiga bir marta bosasiz va mana bu joyda получить бонус degan tugma chiqadi. Bosasiz, bo'ldi. Mana 12 kopek bonus berildi bizga. Shu tariqa sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin bo'ladi bu bo'limdan ham do'stlar. Ishlagan pulingizni yuqoridagi vivesti bo'limidan mana bu yerda xohlagan kashelokni tanlaysizlar. Menga hozir Payer kerak. Masalan, Payer kashelogimiz manzilini yozamiz va bu yerga
pin kod yazamız. Yani saytdagi pin kodumuzdur. VVST basamız oldu. Bunu çıkarışa koyduk. Saytdagi pin kod ingizini dostlar. Mana bu joyda nastroyki bo'limi bo'lishi kerak. Qayerdadir? Ha, mana yuqorida ekan. Nastroyki bo'limidan o'zingizga pin kod yozib qo'yasizlar mana. Manda vash pin kod ustanovlen deb qo'yibdi. A sizlarda mana shu joy bo'sh turadi. Mana shu joyiga 4 ta sondan iborat bo'lgan pin kod yozib, zapomnit pin tugmasi orqali saqlab qo'yasizlar do'stlar. Bu ham juda ham oddiy va oson. Keyingi sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan sayt bu Kalimka deb ataladi. Bu saytda ham biz reklamalar ko'rib, sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Saytga kirganimizdan so'ng mana yuqorida yozib qo'yibdi. Saytga qanday ro'yxatdan o'tish? VKontakt ijtimoiy tarmoqdagi profilimiz orqali saytga kiramiz. Bosamiz. I bo'ldi mana. Ko'rib turibsizlar. Bu yerda ham asosiy pul ishlash reklamalar orqali bo'ladi. Mana reklama chiqib turibdi. Ustiga bir marta bosasiz va pastda vaqt ketadi. Mana shu vaqt tugamaguniga qadar shu bo'limda bo'lib reklamani ko'rib turamiz do'stlar. Keyin bu yerda kapcha chiqadi. Okna, ya'ni oynani belgilashimiz kerak. Mana oyna turibdi. Ustiga bir marta bosamiz. Mana Aplaçın, uzi reklamanı ko'rgan hisoblanamiz va abone etkilemiz bana hisobimizga tashlab beriladi. Xuddi shu tariqa bu saytdan sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Agarda bizni videoyimizdagi saytlarga kira olmayotgan bo'lsangiz, videoni boshiga o'tkazsangiz, ko'rsatganman qanday qilib saytga kirishni. Bu juda ham oddiy va oson do'stlar. Xo'p, keyingi saytimiz Sotspublic deb ataladi. Bu saytda ham biz yuqorida aytib o'tganimizdek, zadaniyalar bajarib va reklamalar ko'rib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Birinchi zadaniya bo'limiga kirsak, mana bu joyda mana turli zadaniyalar chiqib turibdi. Zadaniyalar juda ham ko'p. Narxlari ham shunga yarasha mana 315 rubldan tortib ketaveradi do'stlar. Har xil narxda zadaniyalar mavjud. Mana ko'rsak, eng arzon zadaniyalar chiqadi. Ustiga bir marta bosasiz mana faqatgina obuna bo'lish kerak ekan. Hammasi to'liq yozilgan, ko'rsatilgan, nachat vypalneniya tugmasi orqali zadaniyani bajarib pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Sayt vapshe bomba do'stlar va ko'p vaqtlardan beri ishlab to'lab kelayotgan saytlardan biri hisoblanadi. Sotspublic sayt vapshe bomba. Keyingi bo'lim posishenie. Bu degani bu ham reklama ko'rish do'stlar. Reklama ustiga bosasiz bir marta va mana bu yerda vaqt ketadi mana ko'rib turibsizlar. Mana shu vaqt tugamaguniga qadar shu bo'limda bo'lib ko'rsatilgan reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Juda ham oddiy bu ham oson hammasi. O'zingizda harakat, istak, xohish bo'lsa bas. Unaqa qiyin narsa emas do'stlar. Mana shu bu yerdagi timer tugagandan keyin bu yerda captcha chiqadi do'stlar. Hozir ko'rasizlar u ham. Bu ham unaqa qiyin narsa emas, juda ham oddiy va oson. Va iloji boricha ko'rsatilgan reklamaga e'tibor bermanglar do'stlar. Chunki bu yerda ham qanaqa narsa ko'rsatilishi xudo biladi. Bu laxatronmi bu yo mashinnikmi bu? Shunga ham e'tiborli bo'linglar. Bizni qiladigan ishimiz faqat reklama ko'rish. Mana captcha chiqdi. Bu yerda 21 sonni belgilaymiz. Bo'ldi, vso, juda ham oddiy va oson do'stlar. Qolgan reklamalarni ham xuddi shu tariqa ko'rib saytda sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Sotspublic sayti 100% to'laydi, saytni barchangizga tavsiya etib qolamiz do'stlar. Shuning bilan bugungi hozirgi roligimizni yakunlaymiz. Proyektlar to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.